assalomu alaykum azizlarim bugun sizlarga oson va noodatiy usulda ptich moloko tayyorlashni ko'rsatib beraman buning uchun avvalo hamma quruq massalarimizni bir idishga solib yaxshilab aralashtirib bir chekkaga olib qo'yamiz tuxum va shakarni idishga solib yaxshilab pishni massa bo'lguncha ko'pirtiramiz oppoq pishni massa hosil bo'lgandan so'ng esa massamizga quruq massalarimizni solib yaxshilab aralashtiramiz quyuqroq <güugra> massa hosil bo'ladi va uni ustidan eritilgan saryog'ni solib idishimizga joylab qizib turgan duxovkamizda pishirib olamiz so'ng tuxum oqimizni hammasini yaxshilab ko'pirtiramiz oppoq penka bo'lgandan keyin сахарный pudramizni oz az ozdan solib tuxumni ko'pirtirishda davom etamiz hmm -hmm. so'ng ketidan tvorogimizni solib ham yaxshilab aralashtiramiz va tayyorlab qo'ygan jelatinimizni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz korjimizni propitka qilib bo'lib ustidan sufleimizni solamiz va uni qotishga qo'yib qo'yamiz yaxshilab qotib olgan suflelarimizni ustiga ganaj tayyorlab olamiz va uni ganaj bilan bezatib olamiz so'ng xohishga ko'ra mevalar bilan yasatib olamiz bu usulda tayyorlangan птиче sirop tayyorlashga eringan va qanday tayyorlasam ekan deb boshqaturgan qizlarimiz uchun juda ham qulay bo'ladi mana oralari ham judayam go'zal bo'lib pishgan mazasiga ham gap yo'q albatta tayyorlab ko'rishinglarni maslahat beraman <laughs>